Kibiga ahamiyat berilgan bo'lsak, hozir asosiy tarkibning o'zida hozir kechasi yaxshi imkoniyat yuzaga kelmoqda. To'p qanotdan jarima maydon markaziga yetkazib berilyapti. Uchrashuvning 32-mi 33-uchinchi daqiqa o'tib boryapti. Hasanovning to'pni yetkazib berishi, o'ng oyoqda berilgan zarba, bu Zohir Pirimov Seyf to'pni yuqoridan jarima maydoniga yetkazib bermoqdi. Boshuna berilgan zarba va hisob ochildi uchrashuvning 9-chi daqiqasida. 9-chi daqiqada Humoyi Murtazoyev juda ham chiroyli golni hisobga olishga muvaffaq bo'lmoqda. Kimga bag'ishlanyapti bu gol? Lekin gol ajoyib bo'ldi. Qarang, qo'l bilan ushlab qolishga harakat qildi-yu baribir. G'ulom Haydar G'ulomov ekan. Qo'li bilan ushlab qolishga harakat qilyapti. Humoyi Murtazoyev esa baribir zarba bera oldi. Bosh bilanmi yoki gavdasi bilanmi? Nima aytib o'tgan bo'ladi. Va bugun ham tarkib nuqtai nazardan hozir kechasi to'p yana jarima maydoni ichida Davlat zarba berishi mumkin. Zarba! Va 2-0! 2-0 mana bu endi ancha kuni jiddiy hisob 14-chi daqiqada. Sultonov hayron. Endi hozirgi yozuvlar juda ertakka o'xshaydi. Qarshi shahridagi markaziy stadionda ishqibozlar juda ham ko'p to'lib toshgan deb ayta olmayman. Davlatov to'pni qabul qildi, biroz oldinga yurib, keyin esa yo'nalishni o'zgartirdi. Yerlatib darvozabon uchun noqulay pastlatib zarba beryapti. Yana bir bor ko'rishimiz mumkin. Bitta savol bor, ofsayd bormidi yoki yo'qmidi? Hech kimga tegmadi to'p. Negadir jamoasi muxlislari bor, ozgina bo'lsa ham 10-15tadir balkim. Hasanovning pasi xavfli vaziyat, yaxshi holat edi darvozani ishg'ol etish uchun, lekin mana shunday vaziyatdan foydalana olishmadi. Tarkib etish ehtimoli eng katta o'yinchilardan biri G'aniyev edi, lekin u jamoada qoldi. Qolganlar ketishdi. Qanday vaziyat? Chiziq ustida, menimcha o'yinni davom ettirish kerak. Men hakamning fikriga qanday ko'rganimiz yo'q. Bizda bunday imkoniyat bor. 58-chi daqiqa 3-0. Bu endi 100% darvozabon yo'li. Qanot futbolchisi Dilshod Saidov himoyachi. Yana bir bor ko'ring. Va eng noqulay, bilasizmi, hozir darvozabonda ayb demoqdamiz-ku, ammo bir narsani. Mana aynan Kenjaboyevning o'rnida Bozorov jarimadan kirib boryapti. Bozorov yo'nalishni o'zgartirmoqda, zarba berdi, ikkinchisi. Uchinchi zarba! 4-0! 4-0! Humoyi Murtazoyev dublga erishmoqda. Va bu Bozorovning hissasi. Qanotdan kirib borgan Oybek Bozorovning hissasi katta bo'ldi. Baxsga tashlandi. Yo'ldoshev hozir, Boburbek Yo'ldoshev bir amallab to'pni o'zidan narroqqa tepdi. Dilshod Jo'rayev to'xtata olmadi. Yo'ldoshev bir amallab uzoqlashtirdi-yu to'p ayni zarb uchun juda qulay tarzda Humoyi Murtazoyevga keldi.